И xulosa qilamiz. А так u boshqa joy ko'rish uchun boshqa tekshiruv bu. Gisteroskopda bitta. A, qildirganmisizlar, demak, ma'lumotga egasizlar. Qarayman, роддом dagi analizlar o'tmaydimi? Gepatit B, C'lar bor, a? Hammasini A, topshirdim. Unda yaxshi. Hammasi topshirmay qolmasa edi. Hammasi topshirilgan. ВИЧ отрицательный. O'zini bir narsasi bor. U undan keyin Лечение qilsa bo'lmaydimi? Сразу iloji yo'q. Qon kelishi mumkin-da undan keyin, qon kelib to'xtagandan keyin. Ha, anketasini qarang, Dildora, hozir. Ha. Так. Endometriya qavatimiz juda ham chiroyli. Ayollarimiz bunaqa endometriya qavatini orzu qilishadi, lekin nimagadir ovulyatsiyamiz ozgina dangasalik qilyapti. Так, Fayozaxon, nima shikoyatinglar bor? Ichimda og'riq bor.